Kapital bozori haqida ko'p eshitamiz. U o'zi nima? Uning bizga, oddiy fuqarolarga nima foydasi bor? Keling, buni sodda qilib tushuntirishga harakat qilamiz. Deylik, sizda bo'sh pul bor. Uni nima qilasiz? Uyda saqlab turmoqchi emassiz yoki bankka ham qo'ymoqchi emassiz. Lekin siz undan ko'proq daromad olish yo'lini izlayapsiz. Boshqa tarafda esa biznesmen bor. Uning zo'r g'oyasi ham bor, lekin kengayish uchun pul yetmayapti. Mana shu yerda ikkala tarafni kapital bozori uchrashtiradi. Bu puli borlar bilan g'oyasi borlar uchrashadigan zamonaviy bozor. Siz kompaniyalarning aksiya yoki obligatsiyalarini sotib olib, ularga investor bo'lasiz. Biznes rivojlanadi. Siz esa foydadan ulush olasiz. Xullas, kapital bozori pullarni shunchaki yotmay harakatga kelishi va hamma foyda ko'rishi uchun kerak. Kapital bozori, pulingizni harakatga keltiring.